Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Assalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tabuk gazatı nahayası yetti. 9. yılın ahire geldi. Hac mevsumu yakınlaştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 9. yılki hacge Ebu Bekir Sıddık raziyallahu anhuna emir kılıp yubardı. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Madinadan haj qilishlikka otlangan kishilarga bosh bo'lib Madinadan chiqishdi. Ular yo'lda ketayotganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Tavba surasidan bir qancha oyatlar, Tavba surasining birinchi oyatlari nozil bo'ldi. Bu oyatlarda hajga taalluqli oyatlar bor edi. Ularni tezlik bilan yetkazishlik kerak edi. Bu xabarni payg'ambarimiz aytdilar. Bularni faqatgina meni oilamdan bo'lgan, meni ahlimdan bo'lgan bir kishi yetkazishligi kerak dedi. Va bu oyatlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tuyasini mingan holda Ali roziyallohu anhu yetkizgani ketdi. Tavba surasi Qur'onda be bismillah boshlangan bitta sura. Mana bilamiz, har bitta sura boshlanishligidan oldin bismillahirrohmanirrohim albatta aytilinadi, faqat Tavba surasida bu yo'q. Ulamolar aytadilar, bu sura shunday bir tezlik bilan tushganligi sababli basmala aytilmadi deyiladi. Yana ayrimlar aytadi, bu surada kofirlar bilan bo'lgan mufosala va shiddat borligi uchun basmala aytilmadi deyiladi. Alloh alam qasinisi to'g'ri, lekin bismillahirrohmanirrohim mana shu oyatda rahmat zikr qilinadi. Kofirlar bilan bo'ladigan muomalada rahmat bo'lmasligi lozim edi. Ali roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning buyrug'ini bajarib Abu Bakrga yo'lda yetib oldi. Alini kelganini ko'rib Abu Bakr siz roziyallohu anhu amir bo'lib keldingizmi meni ustimdan yoki ma'mur bo'lib keldingizmi dedi. Endi menga boshliqmisiz yoki menga itoatdamisiz? Ma'mur bo'lib keldim dedi. Va payg'ambarimizga buyrug'ini yetkazdi. Qachon odamlar yig'ilsa, Abu Bakr buyurardi, Ali roziyallohu anhu turib, ana shu Tavba surasidagi oyatlar va hajga taalluqli bo'lgan narsalarni ularga yetkizardi. Haj xutbasini Abu Bakr nihoyasi yetkizgandan keyin buyurdi, Ali roziyallohu anhu mana shu haj xutbasiga yig'ilgan kishilarni hammasiga Tavba surasidagi oyatlarni va payg'ambarimizning boshqa buyruqlarini o'qib yetkizdi. Ali roziyallohu anhu aytadi, xutbani eshitmagan odamlardan ko'p edi ekan deydi. Ya'ni xutba yetib kelmagan odamlar. Shuning uchun odamlarning orasida yurib, mana shu oyatlarni baland ovozim bilan o'qib berar ekanman, tomog'im deydi bo'g'ilib qoldi, ovozim bo'g'ilib qoldi deydi. Nozil bo'lgan oyatlar quyidagilar. Baro'atun minallohi va rasulihi ilallazina ahadtu minal mushrikin. Ey mu'minlar, ushbu Alloh va uning payg'ambari tomonidan sizlar o'zaro urushmaslik haqida ahdi paymon qilgan mushrik kimsalarga ora ochiqlik e'lonidir. Ya'ni endi oramiz ochiq. Musulmonlarda yerida yashayotgan mushriklar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan ayrimlari sulhga kelishgan edi, ahdlashgan edi. Bu oyatlar bilan ana shu sulhlar nihoyasiga yetgandan keyin, muddati tugagandan keyin musulmonlar bilan mushriklar o'rtasi ochiq bo'lganligini e'lon etdi. Ularni muddatlari ahdi tugagunicha, mana shu ittifoqida qancha muddatga tinchlikka, qancha bir muddat tinchlikka kelishgan bo'lsa, shu muddat tugagandan keyin qaytib ular bilan tinchlikka sulh tuzilmaydi. Endi qaysi mushriklarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan ahdi, ittifoqi, kelishuvi bo'lmaydigan bo'lsa, ularga 4 oy muhlat. Mana shu 4 oyning ichida ular o'zlarining ishini hal qilib olishligi kerak. Agar Arab jazirasidan tashqaridan biror mushrik kelib, islomni eshitmoqchi bo'ladigan bo'lsa, unga omonlik beriladi, eshitganidan keyin chiqib ketishligi kerak. Endi mana shu 4 oy ichida mushriklar o'zini ishlarini bir ko'rib chiqishligi kerak. Yo islomni qabul qilishadi, yoki ular bilan jang qilinadi. Fasihu fil ardi arbata ashhur wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah va annalloha muhzil kafirin. Ey mushriklar, 4 oy ichida yerda sayr-u sayohat qilib yuraveringlar va bilinglarki, sizlar Allohni ojiz qiluvchi emassizlar. Albatta Alloh kofirlarni rasvo qilguchidir. Va ushbu Alloh va uning payg'ambari tomonidan odamlarga katta haj kunida
Alloh va uning payg'ambari mushriklardan bezor ekanligini bildirishdir. Bas ey mushriklar, agar tavba qilsangizlar, bu o'zingiz uchun yaxshiroqdir. Agar yuz o'girsangizlar, u holda bilingizki, sizlar Allohni ojiz qiluvchi emassiz. Ey Muhammad, kofir bo'lgan kimsalarga alamli azob xushxabarni yetkazing. Demak, mana shu 4 oy ichida, 4 oy ichida mushriklar o'zlarining ishlarini ko'rishligi kerak. Alloh aytadi: "Magar ey mu'minlar, sizlar ahdi paymon qilgan mushrik kimsalar, keyin ahdlaridan biron narsani buzmasalar va sizlarning ziyoningizga birov bilan hamkorlik qilmasalar, u holda ularni ahdlarini belgilangan muddatgacha to'la-to'kis yetkazinglar, albatta Alloh taqvo qiluvchi zotlarni sevadi." Mana shu oyatlar, mana shu oyatlarga taalluqli hukmlar va payg'ambarimiz aytgan boshqa hukmlarni Ali roziyallohu anhu odamlarga e'lon qilib yuribdi. Ana shu hukmlar quyidagilardan iborat edi. Jannatga faqat mu'min bo'lgan nafs kiradi. Ka'bani yalang'och kishi tavof qilmaydi. Mana bilasizlar, mushriklar Ka'batullohni tavof qilarkan kiyimsiz holatda yalang'och tavof qiladiganlar ham bor edi. Makkaga kelib Ka'bani tavof qilmoqchi bo'lgan odam Qurayshdan kiyim sotib olishligi kerak deb hukm chiqargandi Quraysh. Albatta o'zlarining mollarini sotishligida maqsad bundan. Endi kimi Qurayshdan kiyim sotib olishlikka puli yo'q bo'ladigan bo'lsa, yalang'och tavof qilsin deb Quraysh hukm e'lon qilgan edi. Mana shu hukmga binoan Ka'batullohni yalang'och tavof qiladi mushriklar. Demak, mana shu yildan keyin Ka'bani hech kim yalang'och holda tavof qilmaydi. Kimni Rasululloh bilan ahdi bo'lsa, uning muddati ahdi nihoyasi yetgunicha. Mana shu yildan keyin mushriklar haj qilishmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyingi yil haj qildi, bironta mushrik bu hajda qatnashmadi. Kimning Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan ahdi bo'lmasa, unga omonlik 4 oy. Shu 4 oy unga birot emaydi. Endi orani ochiq qilishlik mufosala faqat munofiqlar bilan emas, balki mushriklar bilan ham aniq bo'ldi. O'rta ochiq, ora ochiq qilindi. 9-yilning Shabon oyida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qizlari Ummu Gulsum vafot etdi. Mana endi Tabukdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga arab qabilalari o'zlarining elchilarini yuborib, ular islomlarini payg'ambarimiz oldida e'lon qilishdi. Banu Tamim vaqti. Banu Tamim elchilari Utorid ibn Hajib, Aqro ibn Habis va Zuburqon ibn Badr. Mana shu kishilar boshligida Banu Tamim kishilari islomini e'lon qilgani kelishdi. Ular Madinaga kelishdida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uyini oldiga borib turib baqirishni boshladi. Ular peshindan keyingi vaqtda kelgan edi. Bu vaqtda odamlar dam oladigan payt. Kun issiq bo'ladi, dam oladi. Ular payg'ambarimizni uyini oldiga kelib: "Ey Muhammad, chiq biz oldimizga. Biz oldimizga chiq ey Muhammad" deb g'alg'avur ko'tarishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam harom bo'ldi bo'ladi ishidan. Odamlar dam oladigan paytda kelishdi. Ya'ni baqiryapti. Endi arablar bularda axloq shunaqa bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqib nima gap dedi. Ular aytishdi: "Biz sen bilan tortishgani keldik. Sizlarning izzatingiz va faxringiz ulug'roqmi yoki biznikimi? Shuni bahs qilib tortishgani keldik" dedi. "Ya'ni sizlar sharafliroqmisizlar, biz sharafliroqmizmi? Shuni aniqlagani keldik" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ularga halimligi bilan muomala qildi. Musulmonlarni buyurdi, masjidga yig'ildi. Mana endi Banu Tamimliklar payg'ambarimiz bilan musulmonlar bilan sharaf talashishadi. Qaysinisi sharafliroq? Ular o'zlari bilan bir xatib va shoirni olib kelishgan edi. Payg'ambarimiz ham bir xatib bilan shoirni olib keldi. Odamlar jamlandi. Banu Tamimning xatibi Utorid ibn Hajib turib xutba qildi, nutq so'zladi. Va mana shu xutbasini mazmuni hammasi Banu Tamimni ulug'lashdi. Shunda bir chiroyli nutq qildiki, Banu Tamimni maqtadi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Ey Sobit ibn Qays, turingizdan" dedi. Sobit ibn Qays roziyallohu anhu'dan turib Allohning shariat haqida, islom haqida, iymon haqida gapirdi. "Biz oramizda Rasululloh bor. Bu shunday bir sharaf. Qaysi bir sharaf mana shu sharafdan oliyroq bo'ladi?" dedi. Jannatni vasfi, jannat haqida gapirdi. Ular eshitib turib: "Vallohi sizlarning xatibinglar bizning xatibimizdan yaxshiroq ekan" dedi.
Sonra Banu Tamim'in şairi Zubulxon ibn Badr turdi. Şiir okudu, baytlar okudu. Şiirini hammasi da Banu Tamim'ni maqtadi. Sonra Peygamberimiz, ey Hassan turun dedi. Hassan ibn Sabit raziyallahu anh, Peygamberimizin şairi. Hassan raziyallahu anh turup, xuddi Zubulxon ibn Badr okuyan şiirini kafiyesinde, vaznida, xuddi şu vaznida kafiyede şiir bayt okudu. Fakat bu baytda Resulullah'ın şarafı, muhacir ve ansarların madhi, cennet ve onun vasfı var idi. Onu da cevap verdi şu şiir bilen, şu vazn bilen, şu kafiye bilen. Şimdi onlar eşittirip, vallahi sırada şairiyle bizi şairimizden göre yakışa varken dedi. Şimdi yakılıp Banu Tamim kabilesi İslam'ı kabul kıldı. Mana şu vaft hakkında Allah Teala Kur'an'da ayet nazil kıldı. Mana hemimiz bilgen Hucurat Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amanu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi ve attakullah innallaha semiyun alim. Ey müminler, sizler Allah ve onun peygamberi aldı da, yani ikisinin iznisiz buran söz ya ki işke kadem basmayınlar. Ve Allah'tan korkunlar. Elbette Allah eşitli uçu bilgi uçudur. Ey müminler, ta ki kılgen yakşı amelleriniz, özleriniz sezmegen hallarinizde beyhude, beyfayda bulup kalmasını için sizler peygamber bilen sözleşken peytinizde avazlarınızı peygamberinin avazıdan yukarı kötermeyler. Ve onge birbirinizi kılgen açık dağal söz kılgendek açık dağal söz kılmeyler. Bu biz kendi özümüzde bağlayımızdasa bir mesele ortaya taşlansa damla turuptu. Şuna sana bir adıgen şariyatta bir alama turgende herkes özünün fikrini ortaya taşlaştı başlayalım. Ya bu müde kısız doğru baladı, müde bu natu oruma yapıştıydı. Şariyatta yapın etedi damla. Bu damla hiç kaçan özünün fikrini etmiydi. Darla özünün fikrini ortaya taşıyor. Natu oru bu. Madem ki şariyatta buladıgen, bana şu işteki şari hükümde buladıgen adam turuptu mu? Koyanlar cin turuş gerek. Madem ki mumun buladıgen bosa. Takid yaptı Allah Teala, kıyan, yakşı işiler habada bu ketmesin, sizler bilmeye kalasınlar diye. Elbette Allah'ın peygamberi huzurunda avazlarını pas kılgen zatlar, yani öşeler Allah dillerini takva için imtihan kılgen zatlar. Yani bunlar takva degen imtihandan ötüştü. Onlar için mağfiret ve uluğ acir mükafat vardır. Ey Muhammed, elbette hücreler ortadan turup, sizni bakırıp çakıratken kimselerinin köpleri akılsız kimselerdir. Eğer ular sizni çakırıp beyzata kılmastan sabır kılgenleri de elbette özlerine yakşırak bular idi. Allah mağfiretli mihribandır. Bana şu ayetler bilen özü Hucurat Suresi Adab Suresi deyiladi. Resulullah bilen sahabalar kandeyi muamala kılıçlı kereliğini bana şu surede Allah da alıp Müslümanlara talim verdi. Sonra hiç kim kütmegen bir vaft elçiler. Banu Amir elçileri. Banu Amir elçileri Amir ibn Tufayl ve Arbad ibn Kays isimli ikide kişi başlığında geldi. Eğer avvalki derslerimizi bir eski alabiliyor olsak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 40 da karı sahabası bir mauna faciası da katıl kılıngenidi. Hıyanat bilen. Yani şu hıyanatını hazır kegen Amir ibn Tufayl kegenidi. Hıyanatkar geldi. Bu ikkala kişi ham İslam'da xohlashmasdi. Lekin hamma İslam'ga kira olganligidan qavmi borib İslam'da e'lon qilinglar. Çünkü biz agar qolib ketadigan bo'lsak, dengizdagi bir orolda qolib qolmaylik deb bosimi siqovi ostida majbur kelishgan edi. Amir Arbatni bir chekiga chaqirdi-da, "Ey Arbat" dedi. "Meni İslam'ga moyilligim yo'q" dedi. Arbat ibn Qaysati "Meni ham" dedi. Amir atunda eshitdi dedi. Men senga Muhammadni chalg'itib berib turaman, sen qilichingni urib qatl qilasan dedi. Ikkalasi mana shunday narsaga kelishib olishdi. Qavmining sayyidlari kelib payg'ambarimiz oldiga kirar ekan, ularni qurollar olib qo'yilmas edi. Qurollar bilan kirishar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida sahobalar turadi. Demak, qurollar bilan kiradi. Amir ibn Tufayl masjidga kirdi o'zining sheriklari bilan. Endi Arbad ibn Qaysga fursat bo'lishligi uchun Amir ibn Tufayl payg'ambarimizni so'zga tutyapti. "Ya Muhammad, xolini" dedi. "Ey Muhammad, men bilan yolg'iz qol" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Vallohi to sherigi yo'q Allohga, uning yolg'izligiga iymon keltirmaguningcha yo'q" dedi.
Ey Muhammed dedi Amir, men bilan yolg'iz qol dedi. Payg'ambarimiz aytdi, Allohning bittaligi, sherigi yo'qligi guvohlik bermagunicha yo'q dedi. Amirni bu qilayotgan ishidan maqsad payg'ambarimizni chalg'itsa-da, arbat qilich ursa. Lekin arbatini qays qimillamasdan turibdi. Amir payg'ambarimizga gapirayotganda, payg'ambarimiz Amirga qarab turardi-da, arbatini qays boshqa tomon deydi. Urushlikka fursat boradi. Lekin qimillamasdan qilichiga qo'lini qo'yib turardi arbat. So'ngra ey Muhammad dedi, vallohi men senga kishilarni, otlarni to'ldirib tashlayman dedi. Ya'ni men bilan yolg'iz qolsang, men senga katta bir qo'shin olib kelaman dedi. Payg'ambarimiz javob bermadi. Yana ey Muhammad dedi, men bilan yolg'iz qol dedi. Sherigi qilishni urmayapti. Payg'ambarimiz unga boshqa tomon bilan turibdi. Payg'ambarimiz yana aytdi, Allohning bittaligiga guvohlik bermaguningcha sen bilan yolg'iz qolmayman dedi. Amirim Tufayl aytdi, vallohi dedi, men senga mingta shaqir va shaqro otlarni olib kelaman dedi. Bani Amir qabilasidan boshqa hech qaysi arablarda mingta shuhr oti bo'lgan emas. Bu otni shunday bir navbiki faqat Bani Amirda bor edi. Mana shu qo'shin bilan qo'rqityapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam javob bermadi. Yolg'iz qolishni xohlamadi. Shunda Amir vallohi islomga kirmayman dedi. Chiqib ketdi u bilan Bani Amir elchilari ham chiqib ketdi. Masjiddan chiqib turib, Arbatga qarab turib, "Ey, nima qilding?" dedi. "Nimaga urmading?" dedi. Arbat aytdi, "Sabr qil" dedi. "Sabr qil" dedi. Madinadan chiqib ancha yurganlaridan keyin Amir aytdi, "Men senga Muhammadni chalg'itib turgan bo'lsam, nimaga urmading? Vallohi arablarning orasida sendan boshqa hech kimdan qo'rqmayman" dedi. Ya'ni shijoati, quvvati kattaligidan. "Bitta sendan cho'chiyman" dedi. "Nimaga men chalg'itib turganimda Muhammadni urmading?" dedi. Arbat aytdi, "Sabr qil. Qachon men Muhammadni qilich bilan uray deb harakat qilay desam, sen Muhammad bilan meni o'rtamga turib olaverding" dedi. "Qayda men turaman?" dedi Amir. "Men narigida turgandim" dedi. "Sen yonimda kelib qolaverding. Seni qilich bilan urishim kerakmi?" dedi. Alloh payg'ambarimizni shunday qilib saqlagan edi. Hijratning avvalida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida albatta soqchilari turar edi. Keyinchalik oyat nozil bo'ldi. Vallohu yasimuka minan nas. Alloh sizni odamlarni zararidan saqlaydi. Mana shu oyat tushgandan keyin payg'ambarimiz soqchilarni qo'ymay qo'ygan edi. Rasulullohni yonidagi soqchilarga javob berib olganligi haqiqiy payg'ambar ekanligini yana bitta dalil edi. Alloh men saqlayman dedimi? Yonida soqchi turmay qo'ygan edi payg'ambarimiz. Bu vaqt qaytib ketayotganda bir ajib ishlar bo'ldi yo'lda. Bani Amir yo'lda ketarkan xiyonat bilan tanilgan Banu Salul qabilasini yeriga to'xtashdi. Bu Banu Salulni hamma arab qabilalar yomon ko'radi, lekin Banu Amirlilarning muomalasi bor. Xiyonat bilan mashhur edi. Banu Amir elchilari Banu Salul yerida to'xtadi-da, Amir ibn Tufayl bo'yiga xiyonatkor bir Salulining uyiga kirib uxladi. Ertalab uyg'onib qarasa, tanasiga bir kasallik tarqab, hamma yog'i ishib ketgan edi. O'lishini aniq bilib qoldi. Shunda bir masal bo'lib qolgan so'zni aytdi. Al-ghudda ka ghuddatil bikr wal mamtu fi bayti saluliya. Et tuyaga toshalgan kasal bilan saluliyning uyida o'lamanmi? Bu qanday bir uyat, qanday nomus? Jang maydonida bir qahramonga o'xshab o'lishni o'rniga tuyani bolasiga chiqadigan kasal bilan xiyonatga saluliyni uyda o'lamanmi? Dedi-da bunday o'limni xohlamadi. Ya'ni bulardagi nahva bir shijoatni ko'ringki, sharafga bo'lgan harislikdi. Tura olmaydi oyog'ida. Otimni olib kelinglar. Otini olib kelishdi. Mindirib qo'yinglar, mindirib qo'yishdi. Qurollarimni beringlar dedi. Qurollarni berishdi. Qo'liga qilichini ushlab, otini u yoqqa choptirdi, qilichini o'ynatib. Xuddi jang qilayotgandek, bu yoqqa choptirdi otini, qilichini o'ynatib jang qilayotgandek, oxiri o'lib yiqildi. Mana shunday bir xor o'lim topdi bu xiyonatga. Sheriklari ko'mib yo'lni davom etkizishdi. O'zlarini yerga yetib borganida Bani Amir odamlari to'planib, "Nima gap? Nima bo'ldi? Safaringlar natijasi qanday bo'ldi?" aytib berishdi. "Yana nima bo'ldi?" Arbat ibn Qays tirik qolgani. Aytdiki, "Muhammad bizni yagona bo'lgan Allohga iymon keltirishimizga chaqirdi" dedi. "Agar uni ilohi meni yonimda bo'lganida" dedi, "mana bu kamonim bilan urib uni qatl qilardim" dedi. Alloh taologa mana shunday so'zni aytishga jur'at qildi.
Agar Muhammadni ilohi meni oldimda bo'lganda, kamonim bilan urib buni o'ldirardim dedi. Islomni inkor qildi, tuyasini yetarab ketdi. Hamma qavm qarab turibdi. Ozgina yurganidan keyin bir balatlikka tuyasi bilan ko'tarilganida osmondan bitta chaqmoq urdida tuyasi bilan arbadinni qaysi kuydirib yubordi. Mana ikkita odamni topgan o'limidan xabar topgandan keyin, qavmi ko'rganidan keyin Madinaga shoshib borishida Bani Omirning hammasi iymonga keldi. Mana shu Arbad ibn Qays haqida Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qildi Ra'd surasida. Huvallazi yurikumul barqa xawfan va tama'an va yunshiyus sahaba thiqal va yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi va yursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha va hum yujadiluna fillahi va huwa shadidul mihal. Ey odamlar, Alloh sizlarga momaqoldiroqdan qo'rqqan va yomg'ir yog'ishidan umidvor bo'lgan holingizda chaqmoqni ko'rgizadigan va vazmin bulutlarni paydo qiladigan zotdir. U momaqoldiroq ham u zotga hamd sano bilan tasbih aytur. Farishtalar ham u zotdan qo'rqqanlar sababli tasbih aytirlar. U zot chaqmoqlar yuborib, ular bilan o'zi xohlagan kimsani u kimsalar Alloh xususida talashib tortishib turgan hollarida urar, u ushlagan vaqtda qattiq ushlovchi bo'lgan zotdir. Omir ibn Tufayl va Arbad ibn Qaysni mana shunday vafotidan keyin ularning qavmi iymonga, islomga keldi. So'ngra Yamomadan 100 ming kishidan iborat qavmning elchilari keldi. Bu Banu Hanifa vaqti. Banu Hanifa vaqti. Bularning ichida Musaylama Kazzob ham kelgan edi. Ular Madinaga kelishar ekan, Madinaning ichiga kirmasdan tashqarida to'xtashdi. Va mana shu to'xtagan joyda narsalarini tuyalardan cho'ktirib shu yerga joylashtirdi, so'ng kirib Madinaga kirib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirishdi. Musaylama kirmadi. Islomga kirishni xohlamasdi. Lekin qavmini sayyidi bo'lganligi uchun elchilar bilan kelishga majbur edi. Yuklariga qarab Madinaning tashqarisida qoldi. Payg'ambarimizga Banu Hanifa vaqtida iymon keltirgandan keyin Rasululloh ularga odatiga ko'ra hadiyalar berdi. Bu hani Banu Hanifaliklar aytishdiki, "Yo Rasululloh, tashqarida bir odam qolgan, bizi yuklarimizga qarab turibdi" dedi. U bizi sayyidlarimizdan deyishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Modomiki sizlarning yuklaringizga qarab qoptimi, demak u sizlarning yomoningiz emas ekan" deb qo'ydi. Ya'ni yaxshilik qildimi, demak yomon odam emas ekan deb qo'ydi. Gap shu bo'ldi. Unga ham hadiyalar berdi payg'ambarimiz. Endi Banu Hanifaliklar bu hadiyalarni olib Musaylamani oldiga borib, hadiyani berishdi-da, "Rasululloh sen haqingda mana mundoq dedi" deyishdi. Shunda Musaylama, "Ko'rdinglarmi" dedi. "Muhammad meni maqtadi" dedi. O'zi aytilgan gap, bir yaxshilik qildimi, demak yomon odam emas ekan deb qo'ydi. Musaylama, "Ko'rdinglarmi, meni maqtadi Muhammad" dedi. Keyinroq Musaylama o'zini sheriklari bilan Madinaga kirdi. Sheriklari bilan kirdi Madinaga. Bilasizlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yashaydigan uyi masjidga yopishtirib qurilgan. Rasulullohning uyi bilan masjidni bitta devor ajratib turadi. Musaylama masjidga kirib o'tirib, orqasi payg'ambarimizning uyi bo'lgan devorga suyanib o'tirgan edi. Atrofida Banu Hanifadan bo'lgan kishilar. Orqasi payg'ambarimiz uyi. Musaylamaga, "Iymonga kelmaysanmi?" deyishdi. Musaylama aytdi, "Vallohi islomga kirmayman" dedi. "Agar Muhammad o'zidan keyin ishni menga topshirsa, ya'ni men xalifa bo'lsam undan keyin, shunda iymonga kelaman" dedi. Shu gapini aytib turganda payg'ambarimiz chiqib kelib qoldi. Qo'lida kichkinagina cho'p bo'ladi, urjun deyiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Musaylamaga qarab turib so'zini eshitdi. "Vallohi, agar sen mendan mana bu cho'pni so'rasang ham, uni senga bermayman" dedi. "Men seni kazzob, yolg'onchi ekanligini ko'rib turibman" dedi. "Men seni menga tushimda ko'rsatilgan narsada bilyapman" dedi. "Agar ortingga qaytib kelsang, Alloh seni xor qiladi" dedi. Juda qattiq so'zda aytdi. "Sen mendan cho'p so'rasang ham bermayman. Seni yolg'onchiligingni ko'rib turibman. Sen menga tushimda ko'rsatilgan narsasan" dedi.
Agar ortinga qaytib kelsang, Alloh seni xor qiladi dedi. Musa alayhis solomni qabul qilmadi, chiqib ketdi. Banu Hanifa urug'i ham ketdi. Ular ketgandan keyin sahobalar so'rashdi, "Ya Rasululloh, sizga tushingizda ko'rsatilgan narsa nima edi?" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Yer xazinalari dedi, tushunib beryapti. Men uchun jamlanganini ko'rdim. So'ngra qo'limda oltindan bo'lgan ikkita bilak uzukni ko'rdim. U ikkisini yomon ko'rdim. Puflagan edim, uchib ketdi, yo'qib ketdi." dedi. "Ya Rasululloh, nima deb ta'bir qildingiz buni?" "Bu ikkisi," dedi payg'ambarimiz, "jaziradan chiqadigan ikkita kazzob deb ta'bir qildim," dedi. Haqiqatan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali tirik paytida ikkita kishi payg'ambarlikni da'vo qilib chiqdi. Musaylama Yamomadan, Asvad al-Unsi Yamandan. Bular keyinchalik payg'ambarimiz vafotidan keyin Ridda janglarida bu ikkalasini ham Alloh taolo halok qilgan. Musaylama Madinadan o'zining yurtiga bordida payg'ambarlikni da'vo qildi. "Men ham payg'ambarman" deb e'lon qildi. Payg'ambarimizga maktub yozdi, bu yolg'onchi. Musaylama Rasulullohdan Muhammad Rasulullohga. "Men bu ishda dinda senga sherik bo'ldim. Yerni yarmi senga, yerni yarmi menga" dedi. Lekin Quraysh zolim qavm deb qo'ydi orqasida. Payg'ambarimiz uni xatiga javob yozib shunday dedi: "Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhammad Rasulullohdan Musaylama kazzobga." Mana shu joydan kazzob degan laqab unga nisbat qilindi. Musaylama kazzob deyiladi. Hidoyatga ergashganlarga salom bo'lsin. Ammo ba'd albatta yer Allohnikidir. Uni o'zi xohlagan bandasiga beradi. Oqibat taqvodorlarniki dedi. Shu paytda ham hali Musaylamaning ishi fosh bo'lib, mashhur bo'lib oshkor bo'lmagan edi. Qachon zohir bo'ldi bu ish? Qachon ko'zga ko'rindi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida turib, islomda iymon o'rgangan bir kishi dindan qaytib ketgandan keyin Musaylamaning ishi ko'zga ko'rinib qoldi. Nahor ibn Unfuva. Nahor ibn Unfuva. Bu Madinada qoldi. Qur'on o'rgandi. Ubay ibn Ka'b roziyallohu anhuni qo'lida Baqarani, Oli Imronni yodladi. Islom shariatidan ta'lim oldi. Bir muncha ilmli odam bo'ldi. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytadi. Kunlarning birida men, Nahor ibn Unfuva yana bitta ansoriy gaplashib o'tirgandik masjidda. Rasululloh o'tib qoldida bizga qarab turib ajib so'zlar aytdi. "Sizlardan biringiz Uhud tog'i kabi jahannam ichida kuyyapti" dedi. "Uchovlardan bittalar jahannam o'tida kuyasizlar, u o'tni balandligi kattaligi Uhud tog'idagi" dedi. Abu Hurayra aytadi, "Men qattiq qo'rqdim" dedi. "Men qattiq qo'rqdim. Qaysi birimizikim" dedi. Ozgina vaqt o'tdi, ansoriy vafot topdi. Iymonda, islomda, taqvoda o'ldi. Yana qo'rquvim ziyoda bo'ldi. Endi ikkitamiz qoldik dedi. Nahorni qarasam, Qur'on o'qiyotgan, namozda qoyim, ilm o'rganayotgan, uni holini ko'rib turib, "Do'zoqi menmikin" deb xavotirga tushib qoldim dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Nahor ibn Unfuvani Banu Hanifaga islomni ta'lim berishlik uchun yubordi. Xuddi Mus'ab ibn Umayrni Madinaga yuborgandek. Nahor ibn Unfuva Banu Hanifaga yetib borishi bilan, hali odamlar bilan uchrashmasdan turib, payg'ambarimiz islomni o'rgatgan yubordi uni. Musaylama kazzob Nahorni chaqirdi. "Ey Nahor" dedi. "Agar sen odamlarga meni ham payg'ambar deb qo'ysang, Musaylama ham payg'ambar deb qo'ysang, o'zimni vazirimni qilib olaman seni" dedi. Nahor faqir odam edi. Dunyodan ta'ma qilib qoldi. Vazir bo'lishlikdan bir umidvor bo'lib qoldi-da, odamlar bilan keyin uchrashdi. Endi Banu Hanifani musulmon bo'lganlari bor. Payg'ambarimiz oldi iymonga kelgan. Kofirlar bor. Hammasi yig'ilib kelishdi. "Muhammad nima deyapti?" deyishdi. Deganida Nahor aytdiki, "Muhammad Musaylama ham unga o'xshagan nabiy ekanligini aytdi" dedi. Nahorni mana shu so'zi bilan Banu Hanifadan islomga kirganlari ham dindan chiqib ketdi, murtad bo'lib ketdi. Va mana shu so'zi tufayli Musaylama kazzobning ishi zohir bo'ldi. Biz odamlarning qalbida nima borligini bilmaymiz, bila olmaymiz. Zohirga qarab muomala qilaveramiz. Payg'ambarimiz ko'ring, unga qanaqa bir ishonib, unga bir qanday bir sharafli vazifani berib jo'natdi, endi bu Nahor nima ish qildi? Biz odamlarni zohir bilan muomala qilaveramiz, qalbini Alloh biladi.
Peygamberimiz Tabuk'tan kaytayotgan edem, şunu bir iş bo'lgan edi. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam gaybni bilmez edi. Tabuk'tan kaytayotgan edem, koşun toxtab, tüyelerini otlatıştığı için boşaltıp haydab geçişerdi. Çoponlar haydab geçişti, Peygamberimizin tüyasını yok atıp koyuştu. Şunda hamma tüyanı isteyordu. Şunda bir sahabinin çadırıda bir top adamlar oturuyordu, içinde bütün münafık vardı. Peygamberimiz başka çadırda, bu kişiler başka çadırda. Hali münafık etmedi. Ha bu Muhammed özünü peygamberman deydi, tüyası kadarını bilmiyordu. Kanaka peygamber bu. Bu çadırın egesi bugün sahabi, peygamberimizin çadırda oturuyordu. Peygamberimiz dediler ki, hazır dediler. Bir kişi bu özünü nabiyman deydi-yu Muhammed, lekin tüyası kayırdalgini bilmiydi. Kanaka peygamber deyapti dedi peygamberimiz. Nerege çadırda bo'layotgan narsani peygamberimiz bu çadırda aytyapti. Albatta men g'aybni bilmayman. Fakat Allah haber berse bilaman. Hozir Allah menga haber berdi, meni tüyam falan vodiyda yugani daraxtga ilashib qolganligi uchun qolib qoldi dedi. Shuni xabarni berdi dedi. Borib tuyasini olib kelishdi. Endi boyagi munofiq o'tirgan chodirning egasi bo'lgan sahoba payg'ambarimiz oldidan chiqib o'zining chodiriga keldi. Kelib vallohi ajib ish bo'ldi-da hozir dedi. Rasululloh hozir o'sha oldida turganimizda bir odam, "Ha bu tuyasini qadarligini bilmayapti, qanaqa payg'ambar?" dedi. Dedi, chodirda o'tirganlar, "Bilasanmi bu gapni kim aytdi?" deydi. Kim bu? Mana bu da munofiqni ko'rsatdi. Turib hali sahoba urib ketdi. Bo'yniga urdi, odamlar zo'r ajratishib oldi. Demek biz mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdek zot ham g'aybni bilmaydi. Biz zohirga qarab muomala qilaveramiz. Qalblar Alloh taolaning qo'lida. Nahorga payg'ambarimiz qanday ishandi, u nima ish qildi. Shuning uchun ulamolar aytadi, iqtido qilmoqchi bo'lsa bir inson, ergashmoqchi bo'lsa vafot qilganlarga ergashsin. Vafot qilganlarga iqtido qilsin. Chunki ular endi xato qilishmaydi. Endi tirikmi? Demek fitnaga uchrab qolishi ehtimoli bor. Alloh subhanahu va taolo o'z panohida asragan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.